avvalroq rossiya davlat dumasi jinoyat kodeksiga mamlakat armiyasi haqidagi soxta ma'lumotlar va davlat xavfsizligiga qarshi qaratilgan faoliyatga ommaviy chaqiriqlar uchun mol mulkni musodara qilishni nazarda tutuvchi qonun loyihasini qabul qilgani haqida xabar berilgandi bugun vladimir putin armiya haqida soxta xabarlar tarqatganlik uchun mol mulkni musodara qilish to'g'risida qonunni imzoladi bu bu nima degani bu rejimning ahvoli yaxshi emas degani chunki demak ularda so'rovlar bor ya'ni hozirgi hamma sotsiologik so'rovlar fsbga o'tgan g'ayrat o'ja ular turli xil yo'nalishda savol javob o'tkazish to'xtatmaydi ya'ni putinning mana shu tomoni ya'ni juda judayam aqlli ish yuritadi u o'sha jamiyatni ichidagi fikrlarni bilib boradi ya'ni va bu deylik jamoatchilik tashkilotlaridan nodavlat tashkilotlaridan fsb o'tkazilgan demak jamiyatni ichida de, bu so'z erkinligini tiyish bilan bog'liq masala hisoblanadi ya'ni mulkka nisbatan davlatda tahdid bo'ladigan bo'lsa demak bu mana shu надеждин aniqlab bergan imzolar bilan bog'liq millionlab insonlarda xavf ko'rdi va mana saloviyev aytyaptiku nadeждинga rahmat deyishimiz kerak bizga ochib berdi ber ochib berdi hammasini imzosini o'zi to'plab berdi ya'ni даннiylari bilan ya'ni salae shunday dedi shunaqa dedi надеждыga rahmat deymiz bular vatan xoydinlari o'zi aslida lekin rahmat deymiz bizga mana imzolarni to'plab tegishli organga olib borib ham berdi dedi va bular bilan birma bir shug'ullanishimiz mumkin ya'ni надежднынni bilamiz u urushga ochiqdan ochiq qarshi kandidat edi urushni to'xtatish kerak degan va davlat qarshilik ko'rsata olmayotgan ya'ni qamab qo'ya olmayotgan bir siyosatchi edi va aynan mana shu надежdin voqeasidan keyin putin mana shu qarorni qabul qilayotganligi ham bejiz emas hayrito'ja a ya'ni ular ko'rdiki bu mingta o'n mingta hattoki yuz mingta ham odam emas bular o'sha geometrik progressda agar hisoblaydigan bo'lsa millionlab insonlar hattoki putin rejimi ham ko'chaga yuz ming ikki yuz ming inson chiqadigan bo'lsa demak bularni olmasligi mumkin ya'ni boshqa bir frontda urushib turib u ichida yana bir front vujudga keladigan bo'lsa to'xtata olmasligi mumkin shuning uchun ham g'arato'ja aka putin bugun urushni muzlatish kerak chunki davlatni ichida ham ahvol yaxshi emas bu birinchidan frontga ketganlarning va ularning psixologik holati va ularning oilasining psixologik holati bilan bog'liq masalalar bor ya'ni bir o'choq bu muammo chiqarishi mumkin bo'lgan bir o'choq ikkinchi o'choq shundan iboratki bu milliy masalalar boshqurtiston tuva va hokazo buyoqda dog'iston bor checheniston bor bular birdaniga yonadigan hududlar birdaniga yonadigan hududlar va unutmaylik liberallarni ham unutmaylik chunki <cördük> ko'rdikki liberallar ham kam emas agar надежdin liberal deydigan bo'lsak spsdan chiqqan odam bu союз правых сил bu kim nemsov va hakmadalari nimasi uh, birga ishlagan umuman nemsovni komandasidan chiqqan odam hisoblanadi hmm. uh, va uh, putin bildiki mana shu uchta o'choq balkim boshqa o'choqlar ham bordir va shuning uchun iloji boricha gaykani uh, uh, burash kerak va mana shu oxirgi hozir siz o'qib bergan qaror ham mana shu insonning erkiga ya'ni umuman insonning erki deganimizda aaka o'zi tushuniladigan narsa bu insonning tanasi insonning tanasi va uning mulki tushuniladi ko'pincha aynan hozir mulkiga e'tibor qaratayapti musodara qilamiz deb lekin lekinuni buni qanday qan asoslash mumkin deylik jinoiy yo'llar bilan orttirilgan mulk tushunarli biror bir jinoyat ortidan olingan yoki jinoiy daromadlarni legallashtirish orqali olingan pora orqali olingan va hokazo bu mulk tushunarli bu tushunarli lekin uning gapi munosabati fikri uchun uni halol to'plagan mol mulkini olib qo'yishi qanday asoslash mumkin bu sovet ittifoqiga to'g'ridan to'g'ri qaytish emasmi ya'ni xalq dushmanlarining mulki musodara qilinadi tamom shunday ya'ni bu, biz buni to'liq bugungi kunda rossiya mana shu qarordan keyin jinoyat kodeksiga o'zgartirish kiritgandan keyin harbiy diktaturaga yoki harbiy totalitarizmga to'liq kirib bo'ldi deyishimiz de, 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 mumkin bo'ladi rossiyaning yo'li bu yelsin davridagi demak kuchsiz demokratiyadan bugun afsuski totalitarizmgacha yetib keldi bu davlat hamid aka keyingi qadam bu armiyadan armiyaga borishni istamaganlarga qaratiladimi yo' uzr armiyaga borishga demaylik hamma armiyaga borishi kerak urushga borishni istamaganlarga qaratilishi mumkinmi endi endi hozir masala shundan iboratki biz putinning uh, keyingi hatti harakatlarini bashorat qila olmaymiz hattoki menimcha o'zi ham bashorat qila olmasa kerak lekin uh, uh, biz bir narsani aytishimiz mumkin keyingi qaror ham uh, yumshash tarafga qarab ke ketmaydi endi endi faqat o'sha qattiqlashish uh, gaykalarni burash tarafga qarab ketadi chunki u yerda bizni vatandoshlarimiz ham borda ya'ni deylik to'g'ri yana bir pasport olganlar deylik e, rossiya fuqaroligini olgan yoki shunga o'xshagan e, bizni vatandoshlarimiz ham azizlarimiz ham borda ario ya aka yaqinda bitta statistika chiqdi sizni ham ko'zingiz tushgan bo'lsa kerak bir yil ichida rossiyada o'rta sinflar boshlang'ich sinf o'qituvchilaridan bir yuz to'qson uch mingtasi ariza yozib bo'shab ketgan boshlang'ich sinflardan nega demak muammo bor ya'ni bu bir statistika undan tashqari bir yuz to'qson uch ming juda katta ko'rsatkich undan tashqari shundoq ham migrantlarning markaziy osiyodagi migrantlarning rossiyadan ko'pchiligi ketyapti ya'ni ужe bu, bu tendensiya boshlangan ham hattoki maktablarda ham ko'rinadi nima uchun chunki rejim qattiqlashyapti şey buni har bir inson ayniqsa o'qituvchilar o'zining badanida his qilyapti masala shundaki eng birinchi bu qiyinchiliklarni sezadigan vrachlar va o'qituvchilar bo'ladi chunki ulardan pul olinib harbiylarga beriladi yoki kuchlatar apparatlarga beriladi yoki parlamentga beriladi shuning uchun mana shunday jarayonlarni kuzatyapmiz lekin uning ustidan taker karlson degan dasturxon yopdi hozir hayrito'jaaga mana shu taker karlson degan dasturxon yopildi bu dasturxonda ya'ni uning rasmini ko'radigan bo'lsangiz putin buyuk bir shaxs baydendan yuqori moskva dunyodagi eng zo'r shahar yurtparvar odam yurtparvar odam hattoki karlsonga savol beryaptiki nimaga siz siyosiy nimalarning aktivistlarning o'ldirilganligi zaharlanganligi yoki qamalganligi haqida savol bermadingiz desa mening ham davlatimning rahbari odam o'ldiradi de degan ah. javobni beryapti ya'ni ko'rinib turibdiki ochiqdan ochiq açıq, putin maza qilyapti lekin hozirgi masalan mana shu o'zimiz xohlamagan holatda ham hozir kelgan axborotlarni ko'rsak ham ma'lum bo'lyaptiki bugun rossiyada ichida jiddiy jarayonlar kechyapti va buning yakuni mening nazarimda ijobiylik bilan tugamasa kerak